Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanalimizga xush kelibsiz. Qirg'izistondagi 51-chi hudud. U yerda nima yashiringan? 51-chi hududda juda ham sirli narsalar bor deb o'ylaysizmi? Ha, haqiqatan ham shunday. Biz bundan g'ururlansak arziydi. Vaholanki bu hudud bizning respublikamizda joylashmagan bo'lsa ham. 954-chi maxfiy harbiylar bazasi. Bu hudud yer yuzidagi eng sirli hududlardan biri. Bu yerda nimani tekshirishadi? Nega hukumat buni hammadan sir saqlaydi? Negadir ular bu yerda hech qanday sirli narsa yo'q. Bu hudud umuman xavfsiz deb e'tirof etadilar ham. Nega unda bu yerda o'tadigan tajribalarni, bu yerda bo'lib o'tgan arxeologik qazilma ishlarini ommadan sir tutishadi? Hammasi yaxshi, hech qanday sirli narsa yo'q deb haqiqatni yashirishda davom etishmoqda. Savollar javoblarga nisbatan ancha ko'p. Bugun ana shu hududni to'laroq yoritishga harakat qilamiz. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldi aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. 954-chi harbiylar bazasi suv transportlariga qarshi qurollarni sinash uchun mo'ljallangan. Bu baza 1943 yilda Qirg'izistonda tashkil etilgan. Aniqroq aytadigan bo'lsak, dengiz sathidan 1609 metr balandlikda Qirg'izistonning Issiqko'l hududida joylashgan. Avvaliga bu bazani Dog'istonning ko'chib yuradigan Dog dizel poligoniga o'rnatishgandi. O'shandan keyin Issiqko'lda yangicha qurollarni sinay boshlashgandi. Bu qurollarning qanday ekani sir tutilardi. Bu ko'l deyarli muzlamasdi, shuning uchun ham tajribalar o'tkazish uchun shu yerni tanlashgandi. 1943 yildan to 1955 yilgacha bu hududda hech qanday harbiy baza yo'q deb ta'kidlab kelishgandi. 1955 yilga kelibgina ko'lda SSRning harbiylar bayrog'i paydo bo'ladi. O'nlab yil mobaynida nega buni sir tutishgani haligacha qorong'u. Bu jumboq yagona jumboq emasdi. SSR tarqalib ketganidan keyin baza uchun jiddiy kurash boshlanadi. 1993 yilga kelib bu hududni hamda bu hududdagi harbiy bazani Rossiyaniki deb tan olinadi. Lekin bu hudud Qirg'iziston hududida joylashgandi. Negadir Qirg'iziston hukumati osongina bu hududni Rossiyaga topshirib qo'yadi. Bu baza atrofi tog'lar bilan o'ralgani sabab hech qanday suv va havo transporti kira olmaydi. Bundan tashqari baza atrofini ko'p qavatli sim devorlar bilan o'rab tashlashgan. Bu hududga ruxsat berilganlargina havo orqali qo'na oladi. Shuning uchun ham bu hududga Qirg'izistondagi 51-chi hudud deb nom berilgan. Rossiya hukumati bu hududda tozalov ishlari olib borilmoqda deb aytadi. Vaholanki suv ostini bombasi qoldiqlari portlashdan keyin suv yuziga suzib chiqib qoladi. Ma'lum sabablarga ko'ra suzib chiqmay qolgan qoldiqlarni g'avvoslar yig'ib olishlari kerak bo'ladi. Buni mahalliy aholi vakillari ham ta'kidlashmoqda. Bu hudud aholisi uchun 954-chi hudud asosiy ish beruvchi tashkilot hisoblanadi. Ayrim odamlar Issiqko'l tubida katta miqdorda radiatsion chiqindilar yotibdi deyishadi. Bu narsani ular qayerdan bilishlari noma'lum. Shunisi aniqki, suv tubida portal asosdan qolib ketgan bombalar juda ko'p. Kuni kelib bu bombalar portlashi aniq. Bu mishmishku dersiz, lekin shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. 954-chi bazaga haligacha ekologlarni kiritishmayapti. Ayrim jurnalistlar esa bu hududga yaqinlashishga ham muvaffaq bo'lishgan. Bu jurnalistlar faqat bino devorlarinigina suratga ola olishgan xolos. Bu suratlarga qarab hech narsani aniqlab bo'lmaydi. Mahalliy aholi vakillarining gaplariga
tayanadigan bo'lsak, bu hududdagi zararli chiqindilar insoniyat hayoti uchun katta xavf tug'diradi. Lekin avval buni isbotlash talab qilinadi. Buni isbotlashni esa umuman iloji yo'q. Bazadagi harbiylar esa torpedalar umuman yoqilg'i hamda paroxlarsiz elektr toki yordamida harakatlanadi. Buni umuman xavfli joy yo'q deb ta'kidlashmoqda. Hukumat esa bu hudud zarari haqida hech qanday shikoyat yo'q deb aytmoqda. Negaki mahalliy aholi vakillari bu hududga aralashgilari kelmaydi. Bu yerdan uzoqroq yurishni ma'qul ko'rishadi. Bu bazada nimalar yashirin ekan? Keling, bor ma'lumotlarni jamlab, aniq bir javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Ma'lum bo'lishicha, bu yerda va 111 torpedalar tekshiruvdan o'tkazlar ekan, bundan tashqari harbiy g'avvoslar eng oxirgi texnologik jihozlar o'rnatilgan akvalanglarni ham sinashadi. Bu ko'l tubida kimyoviy chiqindilardan tashqari qadimiy skif sivilizatsiya qoldiqlari ham bor deb taxmin qilishadi. Bu qadimiy shahar qoldiqlarini g'avvoslar 2015-yilda topishgan. Issiqko'l juda ham katta ko'l hisoblanadi. Uni chuqurligi 702 metr, kengligi 58 km, uzunligi esa 182 km tashkil qiladi. Ko'lni bir qismidan topilgan narsa butun ko'l bo'ylab tarqalgan bo'ladi deb bo'lmaydi. Lekin skifs qabilasidagilar o'z shaharlarini bir-birlariga juda yaqin qurishga odatlanishgandi. Ularni shaharlari birgalikda jamoa bo'lib kun kechirishardi. Harbiy baza tubida 2500 yoshdan oshgan artefaktlar yashiringan deb taxmin qilinadi. Bizga aniq haqiqatni ochmaslik uchun hukumat vakillari har narsaga tayyor. Bundan tashqari bu hududda Amur Timur bilan bog'liq bo'lgan sirlar ham bo'lishi mumkin. Ma'lumki, Amur Timur bu hududlarga ko'p bor yurishlar qilgan. U g'alaba qozonishiga qaramasdan ortga qaytayotganda dushman askarlari qarshi hujumga o'tavergan. Oldinga yursa dushmanlar yana g'oyib bo'lavergan. Navbatdagi chekinishdan keyin Amur Timur Sangtosh deb nomlangan qala qurishga buyruq beradi. Bu oddiy toshlardan qurilgan tepalik edi. Bu tepalik hozirgi kungacha saqlanib qolgan. Bu tepalik 954 bazadan 50 km uzoqlikda joylashgan. Shunisi aniqki, Amur Timur ko'lni sharqiy qirg'og'igacha yetib borgan. Shu voqea munosabati bilan istehkom qurdirgan SSR arxeologlari 954 hudud yaqinida qazilma ishlarini olib boradilar va Amur Timur qurdirgan qo'rg'on qoldiqlarini topadilar. Taxminlarga ko'ra, Amur Timur bu qo'rg'on orqali sirli hududga kirib borgan. Aynan shu yerda harbiylarni maxfiy baza qurgani juda ham sirli. Bu kabi sirli bazalar juda ko'p uchraydi, lekin ularda qadimiy topilmalar uchramaydi. 954-chi hududda esa doimiy tarzda qazilma ishlari ham olib boriladi. Buni bazadagi hukumat vakillari ham ko'p bora ta'kidlagan. Qazilma haqidagi ma'lumotlarni esa sir saqlashadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.